Birodar, bo'ldi, chekma g'am. Bu 5 kunlik dunyomiz bir kam. Musofirlikni ko'rib baham, ukam deysiz, akam bo'lasiz. Qo'lni bering, chekma ko'p alam. Dardingizga bo'layin malham. 90 yoshga kirganimda ham ukam deysiz, akam bo'lasiz. Musofirlikda non topayotgan, halol mehnatli oilasin boqayotgan, to'y qilaman deb uyiga shoshayotgan ukam deysiz, akam bo'lasiz. Alloh asrasin issiq joningizni, mag'rur tuting, egilmasin boshingizni. Birga yengaymiz tashvish g'amingizni, ukam deysiz, akam bo'lasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, Jizzax ahli. Utkur akamiz 52-turimizga mana shu kabishni yutib olgan. O'zim borib kutib olaman degandi. Eshik ko'p ekan akamiz. Mana olib keldik mashinani. Yanga, qani oldi sotish shartnomasi? Mana Yanga yanga. oldi sotish shartnomasi. Tex pasporti. Mana kaliti. Muborak bo'lsin. Bunday qiling, bunday qiling. Tilaklaringizni ayting obunachilarimizga. Obunachilarni ham omadini bersin, bergan o'tkazgan pullariga rozi bo'lsin, doimo sizlar ham omadlaringizni bersin. Xursand bo'ldingizmi? Ha, albatta xursand bo'lamanda. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Yaxshi o'yin ekan mana, og'aynilar. O'tgan yili meni jiyanimga chiquvdi Baxmalga. Unda Kobul yutib oluvdi. Polvon emasmi? Polvon. Muzbuloqqa chiqdi. Muzbuloq, Baxmal Muzbuloqqa chiqdi o'tgan yili. Baxmalga chiquvdi, Kobul yutib oluvdi. Olib kelib berdi. Xuddi shu Rossiya o'yinidan olib kelib berdi. Rahmat. Mana endi Pochchaga chiqdi. Pochchaga omad tilaymiz. Baxmal qator tolgan bitta Kobulda olib borganmiz, bitta polvon edi-da. Yo, Muzbuloqqa bordi. O'tgan yili Muzbuloqqa bordi. Yo'q, yaqinda Ha, olib bordik. yaqinda, ha. Bir O'ynangizlar. 2 oylar bo'ldi. Mana yaxshi. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladimi? O'ynasangiz bo'ladi, faqat Rossiyada agar jiyanlar bo'lsa, aka ukalar bo'lsa, Rossiyadan o'ynasa bo'ladi. Rossiyada. Yolg'on kanal biz nomimizdan ochilgan ko'p. Ehtiyot bo'lamiz, yolg'onchilarga ishonmaymiz. Kimdir Shunday. Telegramga yozsa, 20 ta bilni puli chiqarib tasha, moshin olib borib beramiz deb ishonmanglar. Shunday. O'tkir akaga moshin olib kelib berdik, haqqoniy ekan deb shoshilib pulni tashlamanglar. Agar sizlarga moshin chiqsa, uyingga qatnashsangiz, biz prямой efirga telefon bilan gaplashib, moshinangizga mana shunday olib kelib beramiz. Shunday. Keling, bir suhbat qilaylik siz bilan, aka. Keling. Siz nima deysiz opa dadangizga? Oling. Avvalambor assalomu alaykum. Chiqqanidan xursandmiz. Rost o'yin ekan. Ishonsalaring bo'ladi hamma. Muborak Sizlarga bo'lsin. ham omad tilayman ishlaringizga. Rivojini bersin Rahmat. avvalambor. Shu, rahmat sizlarga ham. Mana Muborak ishonchli bo'lsin. ekan, o'ynasin hamma. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Ha, tashlab qo'ying. Rahmat. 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 Xizmat beringizlar. Perişan halıma var mı ikbalım? Yüzleri ay, lebler balım. Perişan halıma var mı ikbalım? Yüzleri ay, lebler balım. Yar bolup meni, yar bolup meni, yar bolup meni bir bari halıma. Sorasang so'rab qo'y hajjomingdan. Sorasang so'rab qo'y hajjomingdan. Baxting duysalar. Yaqinroq kelib qo'y ha joningdan, yaqinroq kelib qo'y ha joningdan.